tushunarli. Minor light nima uchun? Light dream. Qanaqa? Light dream. Xullas hozirda minor taxallusi ostida ijod qilaman, YouTube'da minor o'zimi kanalimni yurg'izaman. Minor bu muzikalni termin, ya'ni major bor, minor bo'lsa tonalistlar bor. Shulardan bittasi minor. Tushunarli. O'zbekistondagi rep haqida hozir hamma fikrini bildiryapti. Shunga men ham ikki og'iz gapirmoqchi edim. O'zbekistondagi rep hozirgi kunda nima? Ko'z oldimizga kelgani faqat chala shoirlar, so'kinishlar, o'g'irlangan minusiga qo'shib estradadan quvg'in qilingan janr, taqataq. Yillab davom etgan bachkana olishuvlar, qora piar qilib topilgan shovshuvlar. Agar estrada osmonida yaroqlasa yulduzlar, shu yulduzlarning suvdagi aksi bular. Hozir bularga nima uchun qarab aytdingiz hozir? Ha, yo'q yana. Oddiy qo'shiq gapira olmagan gaplar. Notaga solib bo'lmas taktlar, har ikkita gapida ehtiyot bo'lmasa propagandaga sanalgan vaqtlar, litsenziyaga to'lash shart bo'lgan har son. U chet el reperlari osmonga chiqishdi, abzikilar hali ham sarson. Yashashdi doim poddeshka kutib, hayot tarafdan emas, san'at tarafdan. Erishgani bo'ldi qoyil, tasanno, lekin san'at tarafdan emas, fanat tarafdan. Qiyos qilib aytishim mumkin bir nechta yulduzlarni. Anima sababdan biz underground nima, biz sizlar uchun yer qunduzlarimi? Biz hali tirikmiz, mana biz e'tibor ovchisi. Bizga qara hurmat bilan, chunki biz she'riyat davomchisi. Ortimizda Ahad Qayummas yozib bergani dollarga tekst. Bizga bu hayot ustoz yoqmasa nextga es. Sizlarga begonadir yangi so'zlar, mo'jd begonadir, tipa gun, sound. Eski davrda omon qolinglar, a biz yangi davrimiz, round. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana tasavvur qiling, siz ijod qilasiz yoki bironta mutaxassislikni egallagansiz, sizni o'sha davlatingizda mutaxassis sifatida tan olishmasa. Qanchalik yoqimli. Opa, aka hozir misol siz aytdingiz, bular gapidan tushundim, qanaqadir poddeshka kutib yashashyapti hozir kimdandir. Yo'q, unaqa paytlar o'tib ketdi. Hozir biz hech kimdan poddeshka kutmaymiz. Na litsenziya keragi bor, na boshqa narsasi keragi bor. YouTube bizga misol dostoyni hamma narsamizni, mualliflik huquqimizni ham himoya qilib beryapti, to'g'rimi? Hozirgi o'sha gapingiz noto'g'ri. Hozir boya kirib kelganingizda bizani qo'llab-quvvatlamadi bir narsalar deb gapirdingiz-ku. Shunaqa paytlar bo'lgan. Ha, qo'llab-quvvatlamadi shirayapti. Katta rahmat. Bu tushunarli, katta rahmat. Tushunarli bo'ldi fikrlari. Minor sizga murojaat qilmoqchiman. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, sizning fikringizcha O'zbekistonda reperlar yo'q. Men O'zbekistondagi reperlarni eshitmayman. Men faqat radio sigma 1 da eshitardim, rahmatli. Juda ham chiroyli yozardi, kitob tilida yozardi. Lekin hozir O'zbekistonda reperlar yo'q deb o'lgan deb hisoblayman. Bildirganingizga sabab nima bo'ldi? Chunki O'zbekistonda rep o'lgan deb hisoblayman. Aha. No, endi hozir jonlanyapti, chunki hozir YouTube ishga tushdi. Ko'p olqib aytganda, men misol oxirgi marta qachon televizor ko'rganimni eslay olmayman. Yo, o'zimga o'xshagan tanishlarim ham hozir hech kim televizorga nima qilmay qo'ydi. Xo'p, tushunarli. Yaqinlaringiz, ota-onangiz, buvilaringiz sizni eshitishadimi? Ha. Ular munosabat qanday? Yaxshi. Sizni tinglovchilaringizning asosiy yosh auditoriyasi qanaqa? YouTube statistikasiga qaraganda 18 yoshdan 33 mi, 32 mi shunaqagacha belgilab qo'yadiku, shuni orasida. Tushunarli. Marhamat. Mana bular hozir aytyaptilar, O'zbekistonda rep o'lgan deyaptilar-da. Bu yoqqa lekin asosan repchilarni chaqirishgan. Siz o'zingiz bularni nomidan ham javob beryapsiz-da. Sizga boshqacha tuyulmayaptimi? Rep o'lgan deb o'zingiz ham meni nomidan javob berishingiz. Men mendan o'zimni fikrimi so'rashdi, o'zimni fikrimni aytdim, maylimi? Siz o'zingizning fikringiz bilan atrofingizdagi hamkasblaringizni ham o'sha birlashib tushunmaydigan so'zlarni aytadiganlar ham. Men hozir xolasam, menga chiqib o'rtaga chiqib, misolda Gitler tirik mani fikrimcha desam ham, lekin bu men hammani nomidan gapirdim degani emas, bu o'zimni fikrimni aytdim degani. Hozir ham o'zimni fikrimni aytdim. O'zingizning fikringizdan ham boshqalarningini javob berdingiz. Rahmat sizga. Modalardan foydalanasizmi? Rezyumiyaga yozgan, yaxshi. Aha, yaxshi, lekin yo'q, shu rezyumiyaga yozil. Men misol o'zim uchun aytaman. Hech qanaqa alkogol, siz aytgandaqa benazir yuzini yopdi. Emas. Nima deyapsiz, opa? Vabshe, men mavzudan qochib ketdik. Yo'q, qarang. Men ham shunga hayronman-da, to'g'ri. Kimdir tangiz, shuni bilmoqchiman, marhamat. Bitta fikr aytmoqchi edim. Nima, rep maktabi kerak emas degan gapni gapirdingiz, foydasi bo'lmaydi. Men o'zi shu taklif bilan kelgandim. Aka to'g'ri gapirdi, mendan oldin gapirib qo'yishdi. Menimcha rep maktabini ochish kerak, chunki ko'pchilik aksariyat reperlarda ke muzikalni obrazovaniya yo'q. Misol menda bor deydi, atta taktga tushish degan narsa bor, to'g'rimi? Nimaga hozirgi reperlarga muzika yozish yoki ashula chiqarish qimmatga tushadi? Studiyaga borib muzika bastalatish kerak, to'g'rimi? U ham pul.
kompozitor ham pulga yozib beradi. Image tanlashni o'rgatish kerak, to'g'rimi? Balo